Hurmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu Zebo to'ra ustoz keldi. Assalomu alaykum. Kim староста? Man. Bugun kim navbatchi? Kim ekan? Kim ekan? Kim ekan? Men bo'lay, men bo'lay, men bo'lay, men bo'lay. Ha, bo'pti, o'tir, doska toza ekan. Староста, turoningdan darsda kimlar yo'q, e'tibor. Oysha Hanifa. Oh, Nargis. Ha, xo'p, староста, bugun darsda kimlar bor? Salima, Salima, Sharifa, Karima, Arofat, Sabohat, Karomat, Adolat, Zayda, Feruza. Soat o'zing tushundingmi nima deganingni? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Berroqchi. Assalomu alaykum. Qaylardasan? Kimlar bilan? Yomg'irlardan so'rayman seni. Qo'shnimizni hovlisida olov yondi. Biznikiga o'tib ketib lovlab yondi. Ikkalasi qo'shilishib yomon yondi. Nima qilib qo'yding sen, oh zolim? Sahargacha benzin izlab ovoraman. Mashinamga advokatni soboraman. Bu ishingni tergovgacha oboraman. Nima qilib qo'yding sen, oh zolim, oh dushmanim? San o'zi kimni aldayapsan? Nohaq azoblardan qiynaldi jonim, ko'klarga sasi ohu fig'onim, olam bulutlar zoru afg'onim, muncha arzon bo'ldi arzonda jonim. Yomon bo'pti. Xo'p, o'tir, o'tir, mayli. Bo'pti, bolalar. Daftaringlarni chiqaringlar. Soqiyib! Daftar qani? Qolib ketibdi, domla. Qanday unutding? Qanday unutding? Nega kimsan? Nega kimsan? Nega kimsan? Nega kimsan? Menga ham o'rgan. Keyingi dars daftaringni ko'ring. Soqiyib. Xo'p, o'tgan darsga kim tayyor? Zebo. Zeboxon, tayyormisiz darsga? Sizdan so'rayapman. Tayyormisiz darsga? Yo'q, yo'q, yo'q. O'tirikka.